Onam ko'p aytadilar. Sen bola bir kuni tilingdan osilasan. Muammo doim bor va bo'ladi. Bitta o'zingni chirillaganing hech nimani hal qilmaydi. Sen bir narsa yozsang yoki gapirsang, kimdir dushmanchilik qilishidan xavotir olaman, bolam. Ha, ona. Jurnalistning tili va qo'li saraton o'smasiga o'xsharkan. Avval atrofdagilarni bearom qilib, oxir o'zining boshiga yetarkan. Agar u haqiqiy jurnalist bo'lsa. Hech kimga yoqmaydigan kasbni tanlab qo'ydim, ona. Bu kasbning kaltagi yu yaralaridan zada bo'lib ketdim, ona. Bir tilimga 1000 xo'jayin, bir qo'limga 100 boshliq. Ona, sizga yoqmayotgan bo'lsam, demak men yaxshi jurnalistman. Chunki to'g'ri gap tuqqaningga yoqmaydi. Demak men to'g'ri so'zman. Yaxshi jurnalist tuqqaniga ham yoqmaydigan jurnalistdir. Do'stlarim aqling baloga yetadi deyishadi. Lekin baloga yetgan aqlning boshga balo keltirishi turgan gap ona. Meni bir ovsar, beg'am, beta'sir qilib tug'sangiz bo'lmasmidi ona? Jurnalistman ona. Jurnalistman. Peshonamda shu tamg'am bilan ketaman ona. Badanimda undan qolgan chandiqlar bilan ketaman. Balki o'shanda qutuldik oxiri degan gaplar ham bo'lar, lekin aslida men qutulgan bo'laman ona. Yozmayman, gapirmayman deyman u. Unda yashab nima qilasan? Degan savol miyamda aylanaveradi ona. Na yaxshi jurnalist bo'la oldim. Na yaxshi o'g'il. Bo'g'zimga nimadir tiqildi. Meni duo qiling ona. Qalqonim ham, davlatim ham, mehribonim ham sizsiz ona. Jurnalist Hamza Jumayev.